Assalomu alaykum aziz obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan hovli joyimiz Urganch Rasenterda bo'ladi. Rasenterning oxirida местоположение gap yo'q, gaz, svet, suvdan muammo yo'q belada. Maktab. Ben tarafda maktab bor, bog'cha bor. Yine ko'chani ko'rishingiz mumkin. Ko'chalari keng. Asfalt qilingan. Xullas, yomon emas, местоположение ajoyib. Rasenter 19'ning oxiri bo'ladi aziz yurtdoshlar. 385 kvadrat metr bir qavatli yashab o'tiribdilar. Xom pishgan karushdan qurilgan, salqingina, qadimgi fasonda solingan joyini. Eldi qismini ko'rishingiz mumkin. Eldi qismi eldi quyilgan yuzunatib, tashlatib quyilib turibdi. Darvozalar, eshiklar tayyor, demir eshiklardan gaz sho'tchilar gap turibdi yine. Korobkasında spanam qo'yib qo'ydilar, uzumlarni yine yetishtirib qo'ydilar. Narxi oxirda bo'ladi, oxirida narxi yoziladi, narxini ham aytib o'taman. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Sizlardan birdan like bo'lsin, bizlarni qo'llab-quvvatlab, ko'rib kuzatib qo'ying. Hozir xonadonni, hovli joyining ichkari qismini girib, birgalikda obzor qilib, ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilaman. Bismillah. Bismillah deb girdik yine hovli joyining ichkari qismine. Girgan joyingizdan yana shunday demir eshiklarni ko'rsatdik. Remont fonda turibdi. Aziz yurtdoshlar, katta dalan hol qismi bo'ladi. Girganda yana uzunina, enina, bo'yina shunday katta. Qadimgi fasonda solingan baribir ajoyib. Kengina, yana baland, ustidan baland bostirilgan, patoloklar plastikdan opshib ketilib turibdi. Отопление gelgan, Wi-Fi bor, Wi-Fi to'chkalar. Yine girganingiz shunday dalan qismi bo'ladi. Katta. Umumiy 5 xonadan iborat, dalandan tashqari. Hozir xonalarni birma-bir ko'rib, obzor qilib chiqamiz. Like bosmagan bo'lsangiz, birdan like ni bosib hozir ko'rib kuzatib turavering. Bu videorolikni hovli joy izlab yurgan yurtdoshlarimizga bo'lsa, narx ham bir ajoyib, bir zo'r, normalniy narxda qo'yibdilar. Tarqatib berib qo'ying. Narxi videoning oxirida bo'ladi. Yine kadastr hujjatları tayyor. Hech bir muammo yo'q. Ikkilamchi kredit ham doğru keladi. Aziz yurtdoshlar, doğru notaryusdan odamlar o'tirib oladi. Xo'sh, xullas, obzorni boshlaymiz. Rakvina, suv kelib turibdi yine. Girgan joyda, ishdan girgan joyda rakvina. Bu отопление. Отопление görgenleyiz. O'rinlar chiqib turibdi. To'plang. Chap qo'lda birinchi xona bor. Eshikdan ko'rdingiz, shu birinchi xonadan hozir obzor qilib ko'rib chiqamiz. Ben spalni xonasi bo'ladi aziz yurtdoshlar. Oyoq tiyinlar qadimgi poldan, taxtadan ishini oynalar deshana qaragan, fondan chiqib turibdi. Pesham bor, unda отопление ham bor. Xohlasangiz pesh yakasa, xohlasangiz kotel, отопление yakıp ve xolasa qishda issiqxonada o'tirishingiz mumkin bo'ladi. Spalni xona ham dar emas, keng. Ajoyib yine ko'rib turganlaringizdek, yine oyoq tiyinlar qadimgi pol taxtadan mustahkam etib solingan aziz yurtdoshlar. Baribir bilasiz, qadimgi vaqtlarda mustahkam og'açlardan, pol taxtalardan mustahkamlardan qo'yganlar. Ajoyib mustahkam solingan joy. Wi-Fi to'chkaga turibdi, ishlab turibdi. Birinchi xonani ko'rsatib o'tdik. Chiqqanimizdan keyin to'g'riga yurimizda, xudo xolasa, chap tarafga girib, bunday xonalarni ham obzor etib chiqamiz. Chap tarafga kirgandan keyin o'ng tarafda yana bir xona bo'ladi. Детский komnata qo'ysangiz ham bo'ladi, xolasangiz spalnya ham ajoyib. Sal endi mayda-chuyda ishning ta'mirtalab ishi bo'pti, hechanlanda. Algı adam o'zi qarashtıraveradi. Yana bir xona ko'rsatib o'tdik. Eshiklar, qadimgi eshiklardan, taxta eshiklardan yine ko'rib tursa, keyin ham yurimizda bunda yana bir xona joylashgan bo'ladi. Bu xona zal, katta zal qismi yine. Fondan chiqib turibdi, patoloklar aydin, pesh ham bor, unda отопление ham bor. Aziz obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, ayrim jihozlarini qoldirib sotib ketadilar. Yine BK konditsioner bu ham qoladi.
Keyin kuxunli garnitur, şkaflar, ayrim cihazları gəlişilgan holda qaldırıb getan zət turibdi xonadan egalar. Yine atapleniyani yine registrini gördingizlar, peshanbayız yurtdoshlar. Xolasanız da onunla işletirsizlar, xolasanız da bununla. Yine şkaflarni ham qoldiramiz dedilar. Gəlişilgan holda. Ben zal kısmı bo'ladi. Zal ham kengina, daramasini ko'rganlaringizdek. Eshiklar qadimgi taxta eshiklari, mustahkam, qalin, ajoyib. Bize davom etamiz. Görüp kuzatib boravering. Bundan chiqib yana dalonning oxirgi qismiga boramiz. Unda men bir registr tochka kelgan berdim. Yine ben tarafdan birisi turibdi. Onda mana atapleniyani bir tochkasi dalonda turibdi. Ikki tochka kelib tushib turibdi bu yerda yurtdoshlar. Bundan to'ra kelamiz. Bu yerda atapleniya 2 dona ekan. Ben taraf işi bölekni ko'rib turgan işi bo'laklaringizni bu yoqqa chiqmasdan bu ishi bir xona, 2 xona, kuxnya, sanuzel, oshxonani bir atapleniya qizdiradi. Dalan xonalarni yana bir girgan joyda ko'rsatgan atapleniyamiz kotyol qizdirib berib turibdi. Aziz yurtdoshlar. Endi oluvchi 2 dona emas, 1 dona aytib qo'ysam bo'ladi. Kotyolni birsini olib tashlab. Dalanni to'ranaganimizdan keyin shurda bir yana kladovka hisobida mayda-chuyda patustlarni qo'yibdilar yana. 10 qo'lda ko'rishingiz mumkin. Doğrudan yine bir xona. Yine girgan joyda. Dalanni to'rina bor bir xona bo'ladi. Endi yine atapleniya kelgan, pol etilgan. Yine. Yanda yine bir xona bo'libdi. To'rinda. İşli deyishli bo'lib ketgan endi beri. Zabonacha. Olgan adam zötəverədi, mayda-chuyda ishi bor. Çıkamiz. Bu yerda yine ben taraf bog' qismi. Yine bog' qismina chiqadigan yerda ishorda yine choy-poy ichib shuna o'tirmoqqa kichkina joy qilib qo'yibdilar. Bu yon tarafga yuradigan bo'lsak, kuxnya joylashgan bo'ladi. Kuxnya ham kichkina emas, normalniy. Yine bunda yine bir atapleniya beryapti. Aziz obunachilar. Kuxnyaning mayda-chuyda ishi bor. Taxlab beraman desangiz, bir remontini ham ben nasıl ishlatdim. Ben yine sanuzel. Hojatxona, dushovoy, yine rakovina kelgan, olgu bor. Olgu yine siqinib turmoqqa oyoq tiylar kafil qilingan. Hojatxona ishi yo'q. Sanuzelni. Tayyor holatda, aziz obunachilar. Eshiklar shu qadimgi eshikdan. Alaykum. Endi bog' tarafini ko'rsataman sizlarga. Bismillah. Bog' tarafiga chiqqandan keyin shurda bir kichkinagina sipocha qilingan yana. Tapchan o'tirmoqqa kechki salqinda ajoyib. Unda kichkinagina zeleniy zonasi. Otiz, yana ekilib ham turibdi. Bushlarni ham ekib qo'yibdilar ajoyib etib. Kichkinagina otiz. Ben kanalizatsiyasini. Sanuzelni, tualet banini kanalizatsiyasi bor. Kanalizatsiyasi ekan. Şöyle ketadi suv. Xo'sh. Endi yine suv kelib turibdi. Bog' tarafdan chiyalar ekilgan. Ajoyib zeleniy zona. Gap yo'q. Şimdi doğru geldi endi kladovka ham qozon o'chak qo'yibdilar. Endi oluvchi o'zi biladi. Bu tarafda yine tovuqxona, kichkina bir qo'y, mol boqaman deganlar uchun bu yerda kladovka solib bersa bo'ladi. Diklab berib. Bunda letniy tualeti joylashgan. Yozgi tualet, yozgi hojatxonasi ham bor. Aziz obunachilar. Yine. Şimdi ko'rinishda. Aziz obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Meni qiziqtirgan narxini 650 milyon so'm deb aytib turibdilar. Xudo xolasa kelishadi. İkilemchi kredit ham chiqadi aziz obunachilar. Üstünde gelip telefon nomerle yazıp kaldılar. Telefon etseniz gelip savdolaşıp xudo xolasa gelişip beradilar. 650 milyon so'm. Urganch Rasenterda 19'ni oxirida 385 kvadrat metr bir qavatli qadimgi solingan fasonda ajoyib hovli joy sotib chiqdi.
Etibarlarınız üçün rəhmət. Bizəni görüb güzətib baraverin. Videorolikimizə like basmagan olsanız bir dana like basıb bizəni qollab quvvatlatdırın. Xuda xalasa sizə üçün en yaxşı caylarını göstərib obzor qılıb bərişə hərəkət qılamız.